Qonun chiqaraman, hukm chiqaraman, hijob taqiqlanadi. Alloh namoz o'qi dedi, yo'q o'qimaysan. Alloh ko'p xotinlikka ijozat dedi, yo'q ijozat emas. Allohning rasuli soqol qo'y dedi, yo'q qo'ymaysan. Alloh ilm ol dedi, yo'q olmaysan. Mana shuning uchun biz doim aytamiz, biz shar'iy hukmlarda sizlarda ijozatinglarga qarab o'tirgan joyimiz yo'q. Ular o'zlaricha chiqib olib bugun soqolga taqiq hukmini chiqardik, niqobga taqiq hukmini chiqardik, diniy ta'limga taqiq hukmini chiqardik deydi-ku, chiqar. Istagan hukmingga taqiq chiqar. Biz sen taqiqingga qarab qolgan joyimiz yo'q. Istagan hukmingga taqiq. Biz sen taqiqingga qarab qolgan joyimiz yo'q. Keyin endi buni kim qiladi degan savol tug'iladi-da. Alloh aytayaptiki, vallohu yahkum. Alloh hukm qiladi. Alloh hukm chiqarsa, uni hech kimsa daf qila olmaydi. Bunga birinchidan shar'iy hukm kiradi. Vallohu yahkum deganda Alloh shar'iy hukmni qiladi, hech kimsa uni daf qilishga haqqi yo'q. Ya'ni Alloh ayolga hijob o'ra dedimi? Yo'q, men qonun chiqaraman. Hukm chiqaraman, hijob taqiqlanadi. Alloh namoz o'qi dedi, yo'q o'qimaysan. Alloh ko'p xotinlikka ijozat dedi, yo'q ijozat emas. Allohning rasuli soqol qo'y dedi, yo'q qo'ymaysan. Alloh ilm ol dedi, yo'q olmaysan. Va hokazo. Ana shunday Allohning hukmiga hech kimsa taqibchi, taqib degani aqib so'zidan olingan, orqasidan uni yurib olib, ortidan tushib unga tasdiq qiluvchi degani. Orqasidan yoki o'zicha e'tiroz bildiruvchi degani. Bo'lishi mumkin emas. Xuddi shunday qadariy hukmlarida ham. Alloh bir narsani bo'l dedimi, u ijro bo'ladi hukm qilgandan keyin. Uni hech kimsa hukmini ortidan tushib, yo'q ijro bo'lmaydi, men qarshiman shu ijro bo'lishiga deya olmaydi. Alloh yaxshilikni bitdimi, yomonlikni bitdimi taqdirda? Hammasi shunga kiradi. Mana shuning uchun biz doim aytamiz, biz shar'iy hukmlarda sizlarda ijozatinglarga qarab o'tirgan joyimiz yo'q. Ular o'zlaricha chiqib olib bugun soqolga taqiq hukmini chiqardik, niqobga taqiq hukmini chiqardik, diniy ta'limga taqiq hukmini chiqardik deydi-ku, chiqar. Istagan hukmingga taqiq chiqar. Biz sen taqiqingga qarab qolgan joyimiz yo'q. Seni taqiqingga qaramay amal qilaveramiz. Biz Allohning hukmiga qarab amal qilamiz. Allohning hukmi taqib qiluvchi yo'q, la muaqqiba li hukmi. Keyin aytadi va huwa sariul hisab, u hisobi tez zot. Ya'ni kimlardir o'ylashi mumkinda, bu odamzodni qaysi birini hisob qiladi Alloh? Nechta odam jinoyat qilib yotibdi, qaysi birini uni qilib bo'ladi? Alloh hisobi tez, senga o'xshab qog'oz qalam olib yozib hisoblab chiqmaydi Alloh. Qanday hozir bir lahzada hammani Alloh rizqini berib, hayotini berib turgan bo'lsa, xuddi shunday bir lahzada hammani hisobini qilib oladi Alloh. Kim nima jinoyat qilgan? Men qolib ketsam kerak orada, meni ko'rmay qolsa kerak, bir joyga yashirinib olsam deb o'ylama. Hammani hisobini tezda qilib qo'yadi u. Ikkinchi ma'nosi buni qachon o'sha hukm qilishing, hech kim rad qila olmaydigan qilib hukm qilishing, qachon o'sha jazoying deydiganlarga tezda Allohning hukmi keladi, hisobi keladi, uni shoshiltirma degani.